operatsiya bo'lgan kunimdan shu kungacha kamera ochdi, operatsionni ishik kirdi, chiqdi, xonam hamma yetarli yurgan turganlarim. Davay, ko'chaga chiqib ketibman, men ochilgandan keyin bara kameraga chiqqanman. O'zimni o'ylab, o'sha ochilib bo'lib suv ketgandan keyin. Hop, sigaret chakkanlarimiz hammasini rasmini qo'yib qo'yaman. Siz, Abduqodir, Asliddin, Doston, meni xonamda polniy men bilan birga parovoz, xirurglar naq qo'y. Sigaret chakib o'tiradi tepamda. Kim sana operatsiya qildi? Bir pachkalab sigaretga ruxsat berganlar. Hujjat Davay bilan 5 ta turaman men. Kim qaysi hujjat yo'qdan sana operatsiya qildi? Doston qildi, hammasini hujjati yo'q. Men ham detskiy ortoped ekan, umid ekan. Xirurg emas ekan, hech kim emas. Ko'rsatsin dokumentni. Yo'q, klinikani, men reklama qilganman, odamlar o'lib ketsa men javobgar bo'lmayman. Mani deb klinikaga kelganlar kelmanglar o'lib ketasizlar bu yerda. Umuman, yopilsin bu medkonsultat klinika. Bo'ldi, qo'y.